Assalomu alaykum, hurmatli YouTube'imizni kuzatuvchilari, hurmatli obunachilarimiz. Bugun Bodo'ga, vaqti super bike'larda jinnalarikiga 3 xil turdagi, men sizlarga bugun bittasini olib chiqib namoyish qilishga jur'at qildim, qat qildim. Shuni men sizlarga qanaqa miniladi. Bular pol avtomat hisoblanadi. Polning xarakteristikalari bilan men sizlarga bugun shu videomizda tanishtirib o'taman. Narxlari eng asosiysi buni narxi vaqti byudjetni chiqqan, xudo xolisi liboy bu turdagi mototsikllarni asosan yoshlarimiz minishadi. Sotib olishiga qurblari ham, jur'atlari ham yetadi bo'ylayman. Nimagaki ancha bozor narxidan ancha skit yig'ib arzon qo'yganmiz. Ham pol avtomat, ko'chadagi arzon benzinli skuterlardan o'lsa o'liga ortiq. To'g'risini qilib aytganda, ancha baquvvat, kuchli va video xaziga ham ancha e'tibor berilgan model hisoblanadi. Videoni ko'rishdan oldin bitta like bilan kommentariya qoldirib yuboringlar. Biz esa video obzorni boshladik. Hurmatli kuzatuvchilar, like bilan podpiskani va kommentariyani banglatgan bo'lsalaring, men video obzorni sizlarga taqdim etishga tayyorman. Xullas, birinchi eng afzalliklaridan biri, ya'ni e'tiborni o'ziga jalb qiladigan holati bikimiz bu rangi hisoblanadi. Rangini ko'ringlar, yashil bilan qora kombinatsiyasi yishib ketganda hali derski vid berib turibdi. Bekorga yashil bilan qora emas. Bunga Monster Energy tomonidan katta o'zgartirishlar kiritilgan. Monster Energy'ni ko'pchilik ya'ni o'sha energetik suvlardan yaxshi tanisa kerak. Monster Energy tomonidan bu tuning qilingan variantdan desa bo'ladi. Motorimiz yonida ulkangina katta amortizatsiyasi bor. Bu yumshoqlaydi, stabilizatsiyani katta ishlab beradi. Yaxshilab sizlar yamalaga tushganda uncha-munchaga hali chochilib ketmaydigan skuter bike demoqchiman. Xullas tormizi o'ng tomonda bo'ladi, har doimgidek ayoqda ham bor, oldida ham bor. Ikkalasi ham jitkisda harakatlanadi. Ushlab qo'yib yuborish jitkis bo'ladi. Oldi balonlarimiz ham, orqa balonlarimiz ham jitkisda. Mana bachoylarni ko'rishingiz mumkin. V-clipni sistemamiz ulkan qilib ishlangan. Buni ko'pchilik popcorn ham deydi. Nimagaki qattiqroq gaz bosvorsalar ham pa-pa-pa-pa qilib yuboradigan pele bor. Xullas, derski xarakteristikasi ham, o'zi ham, videohasi ham libo odamni o'ziga sevdirib jalb qiladigan narsa. Diskalarimizga kelaylik. Diskalarimiz nima desam bo'ladi? Buni hozir Mercedes'da ko'rganman, 600 da. Shunaqa qilib bu o'sha Mercedes'da diskaz demoqchi emasman, men o'shanga o'xshatdim. Bir xilgilar buni hali o'rganmchi edi, to'riga ham o'xshatdi. Sizlar nima deb o'ylaysizlar? Nimaga o'xshatdilar diskaz? Aqa avtomobil yoki bike'da diskazga o'xshaydi. Hashkilarda ham Kawasaki xashlarda ham diskasiga o'xshab ketadi. Men bu mening fikrim, o'zingizning fikrlaringiz bo'lsa kommentariyada izohni bildirishlaringiz mumkin. Xullas, tablolarimizga kelamiz. Tablolarimiz LED formatda, skoris, nech kilometr yurganimiz, bike, hamma narsani faqat soatlargacha ko'rsatib beradi, spidometrimiz, taxometrlarimiz hammasi bor. Xo'p, jitkis tormizlarimiz, margatlarimiz ham yengil, mana oldidan qilinadi knopkasi. Bu sariq lupaligi mana. Sariq formatda yonadigan lampochkali deyiladi. Buni ledlari ham bor, ranglari bor, turlari ko'p. Qiziqqanlar call centerlarimiz, bilasizlar, nomerlarimiz aloqaga chiqsalaring, ranglari, turlari, boshqacha dizayni bor. Ya'ni aytmoqchi bo'lgan 3 xil turi kelgan. BMW, Kawasaki, keyin bitta 4 gulishlilik kelgan. Uni keyingi videolarimizda ko'rishingiz mumkin. Shuning uchun har bitta videomizni oqtarib topgandan ko'ra bizi Bodo profilimizga podpiska bosib, qo'ng'iroqchani yoqib qo'ysalaring, hamma qo'ygan postlarimiz sizlarga chiqib kelaveradi. Bada notification deydi inglizchasiga, ruschasiga nima bo'ladi bilmayman. Shunday qilib tepalarga chiqib kelaveradi. O'shanda ko'rishingiz mumkin. Xo'p, orqa video xalani gapirdi. 5 ta peredachali, 5 ta skorosli, yagona silindrli bo'ladi. 200 yillik kub bo'ladi. Hozir men sizlarga bu pol avtomat bo'ladi, kub ko'chadagi skuterlardan bu ancha farqli, narxi ham ancha byudjetli. Bu bikimizni liboy birorta shaxs bunga asnaviy yoshlar qiziqadi-yu, misol uchun men tengi 25-30 oralig'idagi bolalar qiziqadi menga, ovozlariga, tezligiga. O'sha bolalar ham demoqchiman, xarid qila oladi. Narxi juda ham byudjetli. Narxi vashi skitkada. Buni narxiga bozor narxidagi skuterlardan o'lsa o'liga ortiq bu modelimiz. Sifati bo'yicha ham, vidi bo'yicha ham bu pol avtomat hisoblanadi. Minish uchun vabshe qulay hisoblanadi. Bunda pol avtomat qanaqa bo'ladi? Bolangga men bitta javob bilan ko'rsatib berishim mumkin. Kelamiz, bu steplerni ham mana, steplerni ham bosamiz. Hozir bu aka nima turganiga, itari mana o'tatib oldik.
boshqa iloji bo'lmadi. Xullas, keling, Skorsta qolib ketaverdik. Mototsiklimiz zavod bo'ldi. Jonim qolib ketganini hisobiga akkumulyator xulab qo'ygan. Skorsta tushuntiraman, yaqinroq olib keling. Stepleniyani bosamiz. Ayog'ini qo'yib olgan holatda pastga. 1 2 3 4 tablonni ham ko'rsatib bersiz yaxshi. 4 va oxirgisi 5-inchi skoris mana. Qaytarish mana ayog'ini ham ko'rsating. Qaytarish bilsam juda oddiy. Mana 1 4 3 2 1 va neutralga. Haqiqatan kayfinichi uncha-muncha mashina ham berolmasa kerak-da. Mazza qilyapman. Bosganimda tezligidan hamda ovozidan borib shunaqa rohatlanasiz. Xo'p, eng asosiy joyi buni narxini aytaman. Ko'rdinglar, pol avtomat narsa, juda ham yengil. Qiymingani ham, boshqa qilgani ham endi o'rganuvchilar bo'lsa ham qiynalmaysizlar. 150 gacha chiqadi tezligi. Men o'zim 150 gacha chiqdim. To'g'risi og'iga do'xim yetmadi, yo'l ham tugab qoldi. Dalsi ketaveradi bu narsa 250 kublik hamma xarakteristikasini xudo xolisi tushuntirib berdim. Qanaqa savollaring bo'lsa, kommentariyga yozsalaring, iloji boricha juda ham kommentariyalarimiz ko'p bo'lyapti, javob berishga harakat qilamiz. Jarohan akam o'zlar javob berishadi. Xullas. Mototsiklimizni qiziqqanlar, xarid qilmoqchi bo'lganlar, narxini aytaman, diqqat qilib turasizlar. Videoniga like bilan kommentariyani hali ham bosmagan bo'lsalaring bosib qo'yinglar, mehnatimizni qadrlagan holatda. O'tatib o'tatdi hozir, yitarib turib o'tatdi. Xullas, narximiz 1999 dollardan kelib turib xarid qila olasizlar. Ranglari, vidlari bor, 3 xil turdagi hammasini xudo xolisa narxlarini bir-biriga bir xil qilib chiqaramiz. Videoga bitta podpiska bosib, do'stlaringizga ham jo'natib qo'yinglar. Bodo, hammaga rahmat.